Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum, azizlar. E'tiboringizda Jasur akam Uy bozori mi profilini yuritadilar. Hozirgi kunda uy olish, sotish, yermi, do'konmi, farqi yo'q. Olish, sotish, olib berish xizmatini ko'rsatib kelyaptilar, to'g'rimi? Xudoga shukur. Va albatta reklama. Reklama. Reklamani qo'ldan kelgancha olib boryapmiz. Sharoitda, kelgan holatda xizmatimizni qilib beryapmiz. Man bilaman, bir kamida 8-9 yilcha bo'lib qoldim bu sohada. 13 yil. 13 yil bo'lib qoldi, ha, esimda. 13 yil. Oldin uchastka qurib, uchastka sotish bilan ovora edingiz. Hozirgi kunda esa mana o'zingiz yuzingizni xalqqa Xudoga. ko'rsatadigan, endi zamon talabi. Shunaqa. Azizlar, Uy bozori mi profiliga murojaat qiling. Kerakli nomer, raqamlar, telefon raqamlarini sizlarga qoldiramiz. Jasur akam xalq Aloqaga xizmatida. chiqasizlar, qo'ldan kelgan xizmatni ko'rsatamiz. Yaxshi kunda ko'rishaylik hammanglar bilan.